Uchtasi kimsasiz orolga tushib qolishibdi. Kimsasiz orol, hech narsa yo'q, na tosh, na suv, faqat nasha mushti. Faqat nasha. Hidlasa ham nashani hidlaydi, yesa ham nashani yeydi, suvini siqib ichib, uchalasi qotib qolgan. Uchadigan tarelka kelyapti mana shu. Buni chekkandan keyin tarelka ham keladi, kastrulka ham keladi. Oshpaz ko'zingizga o'zga sayyorali ham bo'lib ko'rinadi. O'zga sayyoralar kelib, ey yerliklar, biz sizlarni olib ketamiz yurtingizga. Faqat savolimizga javob beringlar. 10ga 10ni qo'shsa nechi bo'ladi? Birinchisi endi men vaqt ketmasin deb tezroq sanayapman, u ancha sanaydi u. 2 marta qaytarib ham chiqadi u sanoni. Keyin aytadi 20 20 deydi. Chunki gap ham zo'rg'a chiqadi, tupuk ham qotib qolgan. 20. Yaxshi, kemamizga chiqing, joy oling. Sizga savol debdi ikkinchisiga. 20dan 5ni ayirsa nechi? Bu juda qiyin ishda. Tushunasizmi? Hayotingiz to'xtash kerakda, siz shu 20dan 5ni ayirashingiz kerak. Hamma ishingizni tashlab. Oldin 5ni nimaligini aniqlashingiz kerak. Yondagisi 15 debdi, 15 deb yerdan 15. Siz ham chiqing kemamizga joy oling debdi. Uchinchisiga sizga savol. 268 ga 444 ni ko'paytirib va ularni 2 ga bo'lib ajratib yuborsa necha son qoladi? Kalla prosta joy yo'q deyiladi.